Selamun aleyküm hürmetli dostlar. Bugünkü video roligimizde obunachimiz telegram manzilimizga yozishgan. Ya'ni o'zlari chizgan plan bor ekan, o'shanga asoslangan holatda to'g'rimi yoki noto'g'rimi o'shani so'rab bizga murojaat qilishgan ekan. O'shani chizgan planlarni biz hozir birgalikda ko'rib chiqamiz. Undan agar sizlar kanalimizda birinchi marta kuzatayotgan bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'yinglar va like bosishim albatta sizlardan chiqmasligini so'rab qo'ygan bo'lardik. Video roliklarimizni imkon qadar oxirgi minutlarigacha ko'rsanglar, o'zlaringizga kerakli va foydali ma'lumotlarni olasizlar degan umiddaman. Demak, video roligimizni boshladik. Mana biz obunachimiz chizgan planlari qo'lda chizishgan chiroyli qilishib, imkon qadar qo'lda chiroyli qilib loyihalashga harakat qilishgan. Endi mana ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda 1 metr masofa qolyapti chekka qismida. Men u chekkani chizmadim. Endi nima sababdan 1 metr masofa qolindi? Mana uzun yerlar ham ko'rinib, bu taraf to'rbicha deb bor bo'lsa, dorozoxonasini ham ko'rsatishmagan. Qayta bo'lishini faqat bitta mana dorozoxona emas, ayvon ekan. Mana kichkina ayvon bor ekan mana shu chekka qismida. Ayvon bor ekan qanchadir masofada uni ham razmeri yozilmagan ekan. Demak, mana kirganda endi asosiy kirish qismini menimcha mana shu joydan qo'yilyapti, ya'ni zal deb yozib qo'yilibdi. Zaldan va qolgan xonalarga tarqalanyapti. Keyin mana chap tarafda kuxna bo'ladigan bo'lsa, kuxnadan keyin yana bitta zalga o'tyapti. Bunda nima sababdan bunaqa qilingan, to'g'risini o'ziga tushunmadim. Keyin mehmonxonani mana bu chekka qismiga joylashtirishgan, lekin imkon qadar chiroyli qilib loyihalashga harakat qilishgan. Mehmonxonani ya'ni ichki muhitga mehmonlar nima qilmasligini ta'minlashgan. Ammo chekka qismida mana kat yo'l bor, xonalarni isitish vazifasini bajaradigan bo'lsa. Keyin bu yerda nima yo'q, tambur, shunga o'xshagan narsalar yo'q. Endi undan keyin xatoliklari bo'lgan mana bu yerda 3 metrli mana yana ko'rib turasizlar 3 metr bo'ladigan bo'lsa mana shu joyimiz mana 3 metr qilib yozib qo'yishibdi. Mana shu joy 3 metr bo'ladigan bo'lsa bizda keyin yozishgan yana mana bu joyi mana yana 360 turibdi. Mana ko'rib turasizlar 360. Mana shu tarafini 360 qilib qo'yishgan. Bu nima uchun buni ko'rsatyapman? Mana ko'rasizlar, 360, mana shu joy 360 bo'lyapti. 360 chizib qo'yishgan. 3 metr, ya'ni seismikani hisobga olgan holatda biz mana shu devorimizni razmeri qancha bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni 9 metrdan o'tib ketmasa bo'ldi. Mana shuni bitta yo'nalishda o'tib ketishini ta'minlashimiz kerak bo'ladi. O'shanda seismik nuqtai nazardan, ya'ni zilzila bo'lgan paytda bizni nimamizga ziyon yetmaydi, quradigan binoyimizga ziyon yetmagan bo'ladi. Mana bu yerda endi devorlarni o'ynash hisobini ko'ribsizlar, bu yerda 5 metrli yana qanaqadir mehmonxona qilib yozib tashlashgan. Endi bu qanaqangi joy bilmadim, endi spalni do'ndiga menimcha mehmonxona deb adashtirishgan bo'lsa kerak maydalarga, lekin spalni deb yozishibdi. Endi biz xuddi mashhurlarni ko'rib chiqib, hisobga olgan holatda boshqatdan chizib, imkon qadar obunachimizga tushunarli bo'lishi uchun chiroyli qilib loyihalashga harakat qildik. Razmerlarni, hamma yo'llarni yozib chiqishgan, lekin erinmasdan chiroyli qilib chizishga harakat qilishgan. Faqat maslahat so'rashgan, biz to'g'ri chizdikmi yoki noto'g'rimi o'shani bilish maqsadida. Demak, asosiy qismga o'tamiz. Mana biz ko'rishimiz mumkin. Xuddi o'sha binoyimiz chizilgan mana razmerlarga qo'yilgan, ya'ni 26 yu 4 ga, 26 metr 40 sm ga, 11 metr 20 sm ni tashkil qilyapti umumiy binoyimizning holatdagi yuzasi. Endi biz xuddi o'sha joylarni ma'lum darajada o'zgartirdik, ya'ni biz ko'rib turasizlar, mana bu devorimiz o'rtaga oldik. Faqat bu mehmonxonadan tashqari nima uchun bunday qilmadik? Chunki bu yerda masofasi 7 metr. Mana 7 metrda biz yana bitta devor qo'ydik. Mana ko'rib turasizlar, 7 metr.
Aynen mana şu bitta kısmı mehmonxona alohida bo'lganligi uchun mana shu holatda loyihaladik. Endi qolganiga nima qilmaslikni hisobga olib, ya'ni imkon qadar tejamkorlikni hisobga olib, mana shu bitta liniyada joylashtirib yubordik. Keyin bu ikkinchi qismida mana ko'rib turibsizlar, xonalar ajratib turish uchun qo'yilgan bu parda devor, ya'ni yarim g'ish qilib ursa bo'laveradi. Qolgan tomonlariga chunki yuk tushadigan devorlar mana yuk tushadigan asosiy devorlar mana shular bo'ladigan bo'lsa asosiysi bizda mana yuk tushadigan devorlarimiz mana shular bo'ladigan bo'lsa shularga to'sinlar tashlash mumkin bo'ladi. Mana mana shu holatda tashlashimiz mumkin bo'ladi to'sinlarni. Ko'rinyapti sizlarga. Mana shu yo'nalish bo'yicha to'sinlar tashlasak bizda maqsadga muvofiq bo'ladi. Xuddi mana shu holatda tashlasak bo'laveradi. Endi asosiy qismga o'tadigan bo'lsak, mana kirish qismi, mana zinadan kirgandan keyin bitta kichkinagina qilib tambur qilib loyihalab qo'ydi. Ya'ni akfadanmi, nimadan bo'lsa ham xuddi mana shunaqa qilib tambur qilib qo'yib qo'ysak, biz holni ichiga nimamiz tashqaridagi sovuq havo to'g'ridan-to'g'ri ichkariga kirmasligini ta'minlagan bo'lamiz. Keyin bu yonda mana romchalar ko'rib turibsizlar, romlardan to'g'rimini holga yorug'lik bemalol tushishi mumkin bo'ladi. Keyin holdan o'tgandan keyin mana oshxonamiz joylashtirilyapti. Oshxonani mana ko'rib turibsizlar, bu devordan biz 80 sm qo'yib loyihaladik, ya'ni oshxonamiz ugalloy qismi mana shu tomonga tushishi uchun. Ya'ni o'zi ugalloy 60 sm bo'ladi, ya'ni 20 sm qo'shimcha biz joylab ketdik, tashab ketdik. Bu tarafda esa yotoqxona bo'ladigan bo'lsa, bizda spalniy bo'ladigan bo'lsa, unchalik tashalmagan ko'rib turibsiz. Faqat eshik duruchkasi uchun ozgina joy qoldirilgan. Shuni hisobga olib, kechirasiz. Loyihalab ketdik. Mana kirgandan keyin to'g'rida bizning umumiy xonamiz joylashtirilyapti. Umumiy xonamiz joylashtirilyapti. Umumiy xonada bilasizlar, bemalol oila a'zolari gaplashib o'tirishlari mumkin bo'ladi. Keyin oshxonamiz batta joylashayotgan bo'lsa, oshxonamiz ham uzunligi juda yaxshi, chunki bemalol ham pishirib, ham ovqatlanish mumkin bo'ladi. Mana 5 metr u 20 sm uzunasi. Mana shu bir tomoniga agar biz ugalloy qo'yadigan bo'lsak, qolgan qismida ovqatlanishimiz mumkin bo'ladi. Keyin obunachimiz chizgan nimada mana bu yerda hammom sanuzellar mana shu joyga loyihalab qo'yilgan. Ya'ni kirganda u zal bo'ladigan bo'lsa, zaldan to'g'ridan-to'g'ri biz hojatxonani eshigini yo boshqasini ko'rsatmaslikka harakat qilishimiz kerak bo'ladi. O'shanda chiroyli loyihalagan bo'lamiz. O'shani hisobga olib men mana hojatxona sanuzellarga alohida joy ajratdim. Menimcha mana shu taraf ko'cha taraf bo'lsa kerak. Xuddi mana shu tarafdan bemalol o'tib hojatxona sanuzellardan foydalanish mumkin bo'ladi. Keyin yotoqxonalar mana ko'rib turibsizlar, alohida yotoqxonalar uchun ham dush qilindi. Ya'ni joydan imkon qadar unumli foydalanish maqsadida dush qo'yib ketildi ikkita chekkada yotoqxonaga. Mana bu yerda mana yotoqxonamiz bor. Chap tarafda mana dush, yotoqxona, mehmonxonamizga mana alohida battan joy ajratilgan bo'lsa, kirish qismi bu tarafdan. Keyin mana katyol, katyolni yemizdan mana shu joyga loyihalanishi mumkin bo'ladi. Mana bu yerda bo'lsa ayvonimiz qo'yib loyihalab ketilgan. Mana keyin obunachimiz chizgan nimada mana ozgina mana shu qismiga e'tibor beradigan bo'lsa, ya'ni oldiga chiqqan qismini ozgina ko'tarib yuborilgan. Ya'ni unchalik chiroyli chiqmaydi mana shu holatda qilinadigan bo'lsa. O'ta qirrali bo'lib ketgan, ya'ni 45-70 gradusda mana qiyaliklari loyihalab ketilgan. O'shani biz imkon qadar yumshatishga harakat qildik, mana kichikroq qilib loyihalab qo'ydik. Albatta video roligimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Hammalaringizga foydali bo'lgan bo'lsa biz xursand bo'lamiz. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha. Hammalaringizga rahmat.